Barchamizga ma'lumki, narkotik moddalarni saqlash, sotib olish yoki ulardan boshqa maqsadlarda foydalanish qonunga xilof hisoblanadi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasining mas'ul xodimlari viloyatning 2 tumanida tezkor tadbirlar o'tkazdi va unda narkotik moddalarni saqlab kelayotgan fuqarolarni qo'lga oldi. Samarqand tumani hududidagi Qo'shtamg'ali mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi 47 yoshli fuqaro o'zining yashash uyi oldida. Tadbirga jalb qilingan fuqaroga 100 AQSh dollari evaziga marixuana giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganida esa jami 84 dona gugurt qutida va 11 dona turli hajmdagi shisha idishda hamda 10 dona polietilen paketga solingan holda saqlanib kelinayotgan narkotik moddalar topilgan bo'lsa, Payariq tumanidagi tezkor tadbirda esa jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tumanda istiqomat qiluvchi fuqaroning uyida qop ichida saqlanayotgan va bir nechta gugurt qutilarida bo'lgan hamda polietilen paketga o'ralgan holda jami og'irligi 2 kilogramdan ortiq bo'lgan marixuana va kanabis giyohvandlik moddasini saqlab kelayotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-moddasi orqali 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaroga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqoridagi holatlardan xulosa qilish kerak. Har qanday jinoyat erta yoki kech o'z jazosiga eltadi. Abdunosir Hamidov, Otajon Rabanaqulov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.